Chiroylimi? 2 minut vaqtingizni olaman. Mana azizlar, ushbu masjidimiz Toshkent shahri Sergeli tumani Qo'shqo'rg'on jome masjidi. Masjidni deyarli hamma yo'g'i bitib bo'lgan, faqat bitta gilam qolgan. Bu gilamni ham bir inson mahalladan turib men olib beraman, boshqa yerlarga aytib yurmanglar deganda qandaydir ishi o'xshamay qolib, gilamni olib bera olmagan. Undan keyin masjid imom noiblari boshqa insonlarga dalolat qilgandan keyin ular bo'ldi pul yig'yapmiz degandan keyin haligi inson kelib bo'ldi, mani ishim to'g'ri kelib qoldi, o'zim olib beradigan bo'ldim, gilamlarni o'zim solib beradigan bo'ldim degandan keyin yana qandaydir keyin olib bera olmay qoldim degan, yana kelib masjid imom noiblariga aytgan. Biz yaxshi gumondamiz, balkim Alloh unga ravo ko'rmagandir. Azizlar, kelinglar, masjid bitib bo'lgan. Faqat 5000 kishilikka joylashgan gilamimizga qo'lingizdan kelgancha quyidagi kartalarga o'zingizlarni hissanglarni qo'shinglar. Bilasiz, bu gilamda bitta insonga namoz o'qishlik uchun yordam qilganning savobi katta. Endi bu yerda 5000 kishiga sizni hissangiz qo'shiladi. Ushbu kartalarga o'zingiz hissangizni qo'shasizda, undan tashqari ushbu videoni hammaga tarqatasiz. Bitta gap, agar ushbu videoni tarqatmasangiz ham biz sizdan xafa bo'lmaymiz. Balkim Alloh sizga ham ravo ko'rmagandir.